Assalomu alaykum jigarlar. Yana men sizlar bilan Feruzbek. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Captiva rusumli avtomashinamiz keldi. Ushbu avtomashinamiz qonuniy tuning qilingan. Ushbu avtomashinamiz kraskalari 100% to'lgan, shatamoy motorlarga javob. Davay, ishga bo'lgandan tanishtirib diskalar qo'yilgan, balonlar o'rta holatda. E'tibor beramiz. Rul, monitor, video registrator qo'yilgan ushbu avtomashinamizga. Yaxshi pultlardan qo'yilgan mashinamizga holati ideal turibdi. Yurgan probeglari atigi 88 ming jigarlar. Mashinamizni xohlagan diagnostikaga olib borib, xohlagan ustalaringizga proverka qilib xarid qilishingiz mumkin. Ushbu avtomashinamiz hadovoy qismlari bomba turibdi. Hurmatli jigarlar, kimda kim